Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun, Xudo xohlasa, inshaalloh, sizlarga original Texamizning suv pompalari yetib keldi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 100 talik 190 motorlar bilan, 15 ot kuchlik motoblokning motorlaridan qo'yilgan 100 talik pompalarimiz va yana 100 talik pompa, 76 motor qo'yilgan, katta kichkinasidan mo'ljallangan va yana 76 motor va 76 70 170 motor va 76 talik pompa qo'yilgan mavjud. Bemalol ko'rishingiz mumkin, 100 dan tortib to 50 50 gacha majbur razmerdagi pompalarimiz mavjud. Narxlari bilan va komplektlar bilan tanishtirib o'taman. Bo'lmasam, xalqimiz boshladik. Bu 190 kattasidan boshlaylik sizlar uchun. Kattasi 190 motorlar bilan jihozlangan. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Texa firmaning 190 motor bilan jihozlangan, масляный datchiklar bilan qo'yilgan 100 talik pompasi hisoblanadi. Komplekt dastalaridan 20 metr пожарный шланга chiqadi va yana ko'rib turganingizdek прокладка lari, undan ham ko'p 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 narsalari mavjud. Обратный klapani va judayam ko'p narsasi bor. Hamma narsasi, nasoslarni ham bemalol ko'rishingiz mumkin, filtrlari, hamma narsalari bor. Mana, filtrlari ham bor. Misol, mabodo benzin, yaxshi benzin solmagan bo'lsangiz, filtrlari ham mavjud. Moylari ham juda yaxshi, moylar quyib ishlatsangiz, ancha vaqt ish beradi. Bu original Texa nimasi, pompasi bo'ladi. Texani motobloklarni ishlatadigan odamlar yaxshi bilishadi. Pompalari, motobloklari juda zo'r ishlangan, original bu Texa pompalari bo'ladi. 100 talik katta pompasi, bemalol ko'rishingiz mumkin, 5 litr baklar bilan 190 15 ot kuchlik motoblokni motori qo'yilgan bo'ladi. 100 talik soatiga qancha suv chiqaradi deganga, soatiga 100 tonna suv haydab beradi. Bemalol ko'rishingiz mumkin, 100 tonna suv haydab beradi. Kilogramm 45 kilogramm. 9 metrdan so'raydi, 45 metrgacha itarib beradi. 45 metr olganda baland bo'lib ketishiga 45 metrgacha itarib surib beradi. Seriya raqamlargacha qo'yilgan, 2025 yil yangi moli hisoblanadi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 2 million 600 ming so'mdan bo'lish joyi qilib beryapmiz, kelib xarid qilishingiz mumkin. Endi bir масляный datchigi yo'q oddiy firmalarnikini ham to'g'ri olishingiz mumkin, 2 million 600, 2 million 550, garantiyasi yo'q firmani. Bu garantiyasi bor, заводской Braks servislariga ega mol hisoblanadi. Chunki biz, bilasizlar, motoblok sotamiz, bunda ko'p narsalar ham bor. Bu firmada juda baquvvat ishlangan pompa hisoblanadi. Mabodo pompani menga kattasi shart emas, zo'rroq emas, menga shunday suvni so'rib, shunday tashlab berish kerak, ko'proq suv chiqarib berish kerak deganlar uchun ham puli yengil varianti ham bor. Motori 170 motor jihozlangan bo'ladi, lekin pompasi 100 talik bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu ham shunday pompani suvda olib shunday tashlaydi, 28 metr, 28 kilogramm bo'ladi kilosi. Так, 8 metrdan so'raydi, 8 metr, 60 metrgacha bunday olganda shuni olib shunday tashlab beradi. 100 lik pompa bo'ladi, 95 tonna suv haydab beradi. Buni ham komplekt dastalarida шланга lar va прокладка lar, ko'p ko'p запчасть lari, har xil narsalar mavjud. Chunki ko'p narsalari bor, hamma narsani aytishga vaqt yetmaydi. Layk, подписка ni bosib keladigan insonlarga bu 100 talik motor kichkinamizni esa 1 million, так, 1 million 600 ming so'mdan qilib beramiz. Endi mabodo menga 76 talik kerak bo'laveradi, meni yerlarim kichikroq, menga 50 tonna suv chiqarsa bo'ladi 76 talik deyayotganlarga 76 talik ham mavjud, bemalol ko'rishingiz mumkin. Масляный har bittasida ko'rishingiz mumkin, масляный datchiklari bor. Bu масляный datchik kolsa bo'lishini, ko'p narsani oldini oladi. Shunisi e'tibor beradigan joylaringiz. Endi buni narxiga keladigan bo'lsak, bu 76 taligimiz 60 tonna suv, 50 tonna suv chiqaradi, 80 diametrga ega bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Обратный klapan, так, пожарный шланг, hamma narsasi mavjud, hamma narsasi kelgan. Bemalol ko'rishingiz mumkin, juda zo'r ishlaydi. Toza benzin, toza moy qo'yasiz, bosa bos ishlataverasiz. Narxlariga keladigan bo'lsak, 1 300 000 so'mdan hamma komplektatsiya ichida olib ketishingiz mumkin. 50 taligimiz mana bemalol, 50 taligi ham mavjud. Kelib olib ketadigan insonlarga 50 taligini biza 900 000 so'mdan qilib beriladi. Hammasidan mavjud, kelib xarid qilishingiz mumkin. Layk, подписка ni bosib kelgan holda, mabodo bilasizlar, bizlarga оптом ba'zan motobloklar bo'lgani uchun motoblok, pompa, suv pompalar hammasi yetib kelgan, bemalol ko'rishingiz mumkin. Kimga nechta kerak bo'lsa bor, kelib cheklanmagan miqdorda xarid qilishingiz mumkin. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaring sog' bo'lsin.